Bo'ldi? Chokni ko'rishinglar mumkin, o'ta ideal darajada. Aylana qilishini ko'rishinglar mumkin, o'ta chiroyli. Mana bir-biriga olib keladi. Oddiy shunaqa kirgizib olsalar ham mana bo'ladi. Chokni ko'rsating, operator. Ezishini ko'rishinglar mumkin, turba. O'ta ideal darajada bo'ldi. Turbamiz xudo xohlasa tayyor. Choklar. Buni ham chokni bo'lamiz. Bitta razmer to'g'rilab olamiz. O'zlari nechaga kesadigan bo'lsalar, o'shaga to'g'rilab olasan. Biz taxminan kesdim. 27 santimetr kesdim. Sizlar o'zlaringga moslab, to'g'rilab razmerini olasizlar. Bismillah. Sıracımız yorul aldık. Ko'rishinglar mumkin. Umuman kesgan joylari yo'q. Hammasi ideal darajada, xudo xohlasa. Uyaltirmaydi mana shuncha yildan beri uyaltirmayapti. Xudo xohlasa bundan keyin ham uyaltirmaydi. Bu ishimizni Samarqand shahriga jo'natamiz. Xudo xohlasa dostavka qilib. Mana. Mana ideal darajada bukilishlari, mana qismlari. Общий mana turbamiz, ha, tirsagimiz tayyor bo'ldi. Akalar, bunga valsovkamiz bor bunga. Hozir valsovka urib ko'rsatamiz. U apparatimiz bu yoqda edi. Operator oyil. Bo'ldi, bunimiz tayyor. Endi ana turbaga kirgizib ko'ramiz. Mana. Xo'p, mana. Bu tarafimiz ham xuddi shunaqa mana. Bu taraf chokimiz enli chiqqan, bu taraf ensiz chiqqan adashmasam mana. Bu tarafiga shu narsa kiradi endi. Chotki plotni tushdi mana. Shunisiga ahamiyat berasizlar, og'aynilar mana. Tayyor. Obuna bo'lib, like bosishni unutmaysizlar. Ko'rishganda ko'rishguncha. Ketdik.